Hozir baliq bozori ekan bu. Mana har xil baliqlar. Egalariga mashq turibdi. Bu qalari mana qoq qilib qurib qo'yganlarigacha turi bilan sifatlarni ham chinab qo'ydi. Orada krasovka chiqib qo'yarkan. Живой. Bo'ldi, bo'ldi. Baliq bozorida yuribmiz, mana rakushkalar. Buni nimaligini to'g'ri tushunmadim o'rtoqlar. Sal kichikroq narsa ekan. Har xil baliqlar ko'p bo'ldi. Yeydiganlar ham piyonda pishirib beradimi bular? Ha. Hozir men sizga o'sha nimasini ta'rif aytib beraman. Ana shuni olyapti-yu. Ha. Ilonni ushlab. Bozorga tashlayapti mana buni siz сразу yuvib, tuzlab beryapti. Skumbriyaga o'xshar ekan. Pishirib sotadigan joylar, ha? Pishirib sotadigan joylar ekan. Сразу umraqasi. Super. Haqli qo'shyapti shekilli. Men ham qarsi shapka kiyib olib o'zicha qarsi o'ylashyapti. Ko'zim nima ko'rishdi? G'alati mana. Balardi. 500 hammasi. Qo'p. Qurilganlari bola taqasigacha tushadi. Sotuvchilari bilan, ha. Narxini yozib qo'yibdi. Narxi ham bormi? 10000 won, 5000 won ekan. Avsal qimmatroq bo'lsa kerak. Qolaydi kalmarlar haligi. Kalmar emas. Boshqa edi nomi topolmadim. Bu yerda archa bayram qo'yibdi. Menimcha bu jalb qilish uchun bo'lsa kerak. Endi bu ham biror hunari.